o'rtoqlashni zo'r tabiat qo'ydimasligi zo'r tovarlarimizni abzor qilib bermoqchiman. Qaranglar qanaqa zo'r bo'lgan, internetda ham mashhur, chetda ham hozir hamma mana shu drashesdan ishlatyapti. Sifati zo'r, i ko'rinishi ham zo'r. Qaranglar, kimgadir podarka qilsanglar ham mazza qilib xursand bo'lib foydalanadi. Ichini ochadigan bo'lsak, drashesi o'zi original qizajonli podarkasi emas, yonida bu anaqasi yana bittasi qo'shimchasida uni qo'yib qo'yamiz. Ichini bunday ochadigan bo'lsak, qaranglar, buni ichida vitaminlarga boy qilib ishlangan qizajon, mana mantiq yozuvidan ham originalligini bilsanglar bo'ladi. Undan tashqari ichida bunday ochganinglarda serdochkasi borda, bu to'rttasi birda bo'ladi. SPF-kasi bor, BB kremi bor, gialuron kislotasi qo'shilgan, ya'ni yuzingizni namlantirib beradi. Kollageni bor, qizajonlar, kollagen bilasiz, yuzni yoshartirib, ajinlarni tortib chiroyli qilib berishga yordam beradi. Vitaminlarga boy va cho'chqa yog'i qo'shilmagan, 100% halol o'rtoqlik. Qak yuzingizga sursanglar ham matni qilib qo'yadi, oqib ketmaydi. 12-18 soatgacha yuzingizda zo'r tinuv bo'lib turib beradi. I pudra surish shart emas, ustidan tonalka surish shart emas, o'zini namlantiruvchi bor, hammasi shuni ichida jamlangan i hamma yuzga tushadi. Sifati juda ham вообще bomba qizajonli. Osinglar, duo qilib ishlatasizlar.